Shu yoshga kirib bir sandaki yangi o'rtog'im bo'ladi deb hech o'ylamagan edim. Sen o'zingni bil, kispirish. Nuqul kampirlarni oldida yel chiqarasan. Hidiga-ku men o'rganib qoldim. Kampirlarni qochirib yuboryapsan. Ana, kampir. Ey, u mani kampirimku, ko'zingni o'yib olardim, зрение ham pastda. Erkak kishiga ham o'xshab ketar ekan-u. Ay, eshmati u. Ha. Shu dodalarni zo'r bilan hech chiqisha olmaydi, nuqul so'kish o'tiradi, bilasan? Bular yoshligidan shunaqa katta bo'lgan ekan, buvim aytdilar-yu. Yo'q, menda lekin zo'r ideya bor. Men tashlaganman, tavba qilganman, bilasan-ku. Bosh ortma, eshitgin. Ketdik bo'ladimi? Doda, shu Ahmadjon doda bilan hech chiqisha olmaysiz. Nuqul so'kish o'tirasiz, bilasizmi? Bu o'sroq dodangni men o'zim katta qilganman-ku yoshligidan. Bizani uyga chiqib nuqul ovqatlarimizni yeb qo'yardi. Bizani uydagilar shuncha ro'zg'or qilishgan. Yo'q, Shu kunlarni ko'rmasdan o'lganim yaxshi edi. Doda, yoshligingizda Mirkomil doda bilan urushib, mazasini qochirib qo'ygan ekansiz. Не только Mirkomil, bunaqalarni to'rttasini ekib qo'yardi. Nima? Mani ko'rganda dumini xoda qilib qochardi kispirish. Nima deyapsan? Sen suvchol bir kishini qoqib qo'yaymi hozir? Shu bo'lsa qoqasanmi? Qani bir ko'raylikchi. Nima deyapsan? Axtagonligi, bolalarim. Menga Sassu Ahmad bor-ku dodalaring, o'shan bilan jang berlaring. Jangga tashlamanman, men korolman. Oy, Komil Kamolov, men senga vizit tashiyman. Mahallada bitta man qolman seni urmagan. Erkak bo'lsa, vizitimni qabul qil. Shu videoni Mirkomil Kamolovga tashlab yuboringlar. Shik, shik. Sassuchol, nima deyapsan? Qachon jang, ha? Qachon? Jangi admistirim bilan gaplashsan. Kim? Admistirim. Kim u admistim? Kassirmi u to'xta senchi? Ladies and gentlemen, welcome to UFC! Qizil burchakda Taqachli Ahmad. Uni rekordi 0 ta jang, 10 ta поражение. Laqabi Do'mboq Burgut. Taxallusi Tata. Yashil burchakda keyingi jangchimiz. 0 ta jang, ikkita грыжа, ikkita gangrena, bitta insult, и gaymarit. Shuncha kasallikdan o'lmagan азиатский o'lmaskashi Mirkomil bo'ladi. Bo'li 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 bo'li. Bo'li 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 bo'li. Xullas, qoidalar. Уже sezmasa ham kerak. Sol, давай, давай, sol. همه دارم با هم وسط میرفتن، نیازی نیست معرفی کنی من کی هستم. قلبم نشستم یه گوشه با شامپان میذاره رو لب. O dezodorant nimaligini bilasanmi? Nima u? Ovozi ham bilinib turibdi bilmasligi. Ay, در انقدر نرو حاشیه این هیدنی که میبینی درست حساب. Back seat, how I like to ride. Two freaks trapped in the side. Just left the club, now she wanna slide. Nigga keep calling. Big chain, got her eyes wide. Big. Doda posing. Ani pandani ham kuchi ko'p ekan, hech charchamayapti-yu. Nima qilib bo'lmasam, bo'yi to'xtataymi? To'xtat bolam. Ko'ngli shu yetdimi? Boting zo'r ketyapsiz. Bu ketishda nariyoqqa ketib qolaman u. Doda! Ketdi. Charchadim, bo'ldi. Doda nima qilasiz, yuring bu yoqqa. Doda sharmanda qilmang, oxirgi tursa erkak bo'ling. Voy, nima deysiz? O'zim tushaman. O'zim tushaymi o'rningizga? Tush bolam. Nefs, давай, urishing, давай, doda! Give all my money back to Uncle Sam. My ex bitch. 1 4 Ahmad tog'ayni bilmay urib qo'ydim. Tur. Tur. Ahmad, tur. Hey, senga ham farqi yo'q. Duch kelgan joyda uxlayverasan. Xayriyat tushmagani. Ha, nima bo'ldi? Tushingda nima ko'rding? Avtogonligida bir boqish qo'yilmas. Sen meni yoshligingda ham urolmagansan-ku, so'taqo'za, ketdi choyxonaga. Kampirlar yo'qmi? همه دارم با هم وسط میرفتن، نیازی نیست معرفی.